Qo'lim kesib. Ko'zingga qaramaysanmi, kuchuk? Ukang qani? Kel, qo'liga siy. Ha, как раз da, ha. Ona, man barmog'im kesib oldim. Voy bacham, yo'qdat bo'lmaysanmi? Bor, doktor chaqir tez. E, man qo'lim kesilgan. Voy! Yig'lama, мороженое beraman, ha? Nonchaligidan olib beraman. Ona, oyog'im qayirib oldi. Ko'zingga qarasang o'lasanmi? Ko'rmisan? Oq qizma mishig'ingni bor, tovuq katakka kirib tuxumni olib chiq, sarig'ini qo'yamiz. Ona, man qo'lim qayirib oldim. Nima bo'ldi, polvonim, yo'qdat bo'lmaysanmi? Qani, qani, ko'ray hozir rentgenga olib boramiz, bolam. Ona, tuxum sarig'idan bog'laylik. Tuxum sarig'ini boshingga bog'lagin, tushundingmi? Rentgenga olib boramiz dedim. Rentgenga ketamiz. Man ketdim, koptogim olib kelaman. Ha, ehtiyot bo'l, bacham. Mana ragetkam olib keling. Ey, mollaga suv berib kel. Bachokani to'ldirib ol. Ikki etak bet o'rib qo'y. Zaldorini berib qo'yish kerak. Yerni ham og'dar. Hozir ukam ichib yurmansizlar-ku. Ha? Ko'ylagingga nima qildi? Futbol o'ynab yiqilib yirtdim, urishmaysanmi mani? Yangi ko'ylak olib beraman, bacham. Nima degandim sen palazga? Ha? Nima degandim? Tinchlikmi? Buningizni bir hafta oldin kiyimini yuvib bergandim. Qarang, kir qilib tashlagan. Jang! Yoshlik.